Hozir 90% erkakni taroziga solib turib bitta elakdan o'tkazsa, xotin kishini mandan beruxsat ko'chaga chiqasan degani haqqi yo'q bittasini ham. Nimaga? Nimaga desa, fiqhiy kitob o'qigan odamlar kitobi nikohni qarab olsin. U muxtasarda aytganki, qabla ahdil muajjali, erkak kishi xotiniga mahrni naqd sanab bermaguncha hukmronligi sobit bo'lmaydi degan. Tushundingizmi? Yur, men bilan safarga borib kelasan, Rossiyaga yordam berasan desa, boring ishingizni qiling, men siz bilan bormayman deyishga haqqi bor. Naqd mahrni qo'liga olmasdan turib, eridan beruxsat chiqib ketishga ham haqqi bor degan. Zarurat bo'lib qolsa, gunohkor bo'lmaydi. Buni xotinlar eshitib qolmasin. Nimaga desa, siz hali to'lab berganingiz yo'qda, Rasululloh Alloh to'la degan mahrni to'laganingiz yo'q. Hukmronligingiz, gapingiz kesmaydi.